Ozod Nazar mikrofon oldi Sarvar Usmon. Bugun Amerika Qo'shma Shtatlaridan jurnalist Jahongir Muhammad. Jahongir aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Siz jurnalist, men jurnalist. Keling, seximizning yangiliklaridan boshlaylik gapni. O'zani o'qib turibsizmi? Ha, o'qib turibman. O'zgarishlarni sezyapsizmi? Sezyapman. Nimani sezdingiz, ayting. Yo, endi ozmoz haligi eski narsalarni qayta berishyapti yoki mana xorijdagi matbuot vakillaridan ba'zilarini maqolalarini beryapti, keyin ichkaridan ba'zi bir tanqidiy narsalar beryapti. Har holda oldinga qarab bir ikki yaxshi qadamlar bor. Menimcha juda katta qadamlar bor. Mutlaqo o'zgardi stilistikasi. Ya, albatta, u oldingi o'ziga nisbatan katta narsa, lekin biz kutgan matbuot erkinligi yo'lida ilk qadamlar deyish mumkin. Ayniqsa bu davlatning organi bo'lganligi uchun ham o'sha yaxshi qadamlar deyamiz. Boshqa, masalan, balki endi bu nazorat ostidagi qadamlar ham bo'lishi mumkin, ammo u yog'i bizga qorong'u. Lekin har holda, masalan, men ham O'zani o'qiydigan bo'ldim. Mana shundan aytishim mumkin, 25 yil umuman ochganim yo'qda uni. Mana hozir endi qaraydigan bo'ldim. Mana shundan ham shunday deb ham baho berish mumkin. Stilistikasi o'zgardi deyapman-u, lekin bu axborot agentligini stilistikasiga o'xshamayapti-da. Qandaydir bir, agar bir necha maqolani o'qiydigan bo'lsangiz, axborot agentligini yangiliklarini, xabarlarini emas, balki bir gazetani o'qiyotganday his qilasiz o'zingizni. Ay, bu to'g'ri, lekin endi har holda ular balki boshqalarga bir o'rnak, boshqa gazetalarga bir o'rnak bo'laylikmi deyotgan ham bo'lishi mumkin. Chunki aslida buni siz aytgan kabi bu ishlarni boshqa gazetalar qilish kerak edi. 90-yillardagi katta maqolalarni ko'chirib bosish, bugun qaytadan deylik, yoki Amerika ovozi muxbirini maqolasini deylik berish, yoki boshqa narsalarni, bularni o'sha katta bir qanchalik suratlarni qator qilib qo'yib, navbatlarni, boshqalarni ko'rsatishdi. O'zbekistonda oddiy gazetalari qilish kerak, lekin qilmayapti. Endi balki bugun reformator prezident, reformator hukumat deyamizku, bu ham hukumatni bir bo'lagi, balki bular ko'rsatayotgandir, mana shunday qilinglar, baraka topkunlar. Qachongacha endi bu mana shunaqangi bir qog'ozni to'ldirish bilan ovora bo'lasizlar, qog'ozga ham rahmlaringiz kelsin deyotgan bo'lishi ham mumkin. Endi buni har holda vaqt ko'rsatadi. Endi suhbatimizga bir illustratsiya tarzida ataylab bugungi eng so'nggi xabarlarini, sarlavhalarini ko'chirib keluvdim. Menimcha o'zi haqidagi gap yetarli, bu sarlavhalarni hozir tilga olmay qo'yaveray. Men xursand bo'lganligimni aytay shu yerda. Shu o'z tagdi nomini O'zA deb men o'zgartirganman. Shuning uchun ham haligi u yomon bo'lib ketsa ham menga og'riq beradi, yaxshi bo'lib ketsa xursand bo'lamanda. Ha, yaxshi, bir men bilmagan yangilikni aytdingiz. Mana endi tinglovchilarimiz ham biladi, O'zani yangi ismini, azonini chaqirgan Jahongir Muhammad. Shu farmonni loyihasini yozganman va shu O'zTagni ko'p o'ylaganman, nima deb o'zgartirsak deb. O'sha paytda endi davrni nimasidan keyin shunaqangi bir nom qo'ygan edik. Endi O'zachilar yana bitta harf qo'shsa bo'larkan boya gaplaringizdan kelib chiqib, O'zar qilib. Ha, yaxshi. Endi Jahongir aka, keling yana bitta sizga begona bo'lmagan mavzu, til masalasi. Tinglovchilarimiz bilsa kerak, siz Amerika Qo'shma Shtatlarida hatto lug'at tuzdingiz. Men bugun O'zbekiston xalq yozuvchisi Tafakkur jurnali bosh muharriri Erkin aka Azamov bilan gaplashdim. Ma'lum bo'lishicha Tafakkur jurnali o'sha til masalasida bir bahs o'tkazibdi va bahs namo, endi bir Tafakkur o'zini savollarini bergan, mutaxassislar unga javoblarini bergan va u yerdagi savollar davlat tili to'g'risidagi qonunning hozirgi ahvoli, kiril lotin muammosi, imloviy anarxizm masalalarida. E'tibor bergan bo'lsangiz, 12 yanvar kuni Shavkat Mirziyoyev ham birinchi marta til masalasini tilga oldi va elchilarni tanqid qildi. O'zbek tilini bilmaydigan elchi bu xalqqa xiyonat qilgan bilan teng degan gapni aytdi.
Xullas, til islohoti kun tartibiga chiqay, chiqay, chiqay deb turibdi. Shu paytgacha nima uchun qilinmadi? Shavkat Mirziyoyev juda ko'p sohalarga qo'l urdi, lekin bu sohada indegani yo'q va yaqin kelajakda shu masala ko'tarilishi mumkinmi sizning nazaringizda? Menimcha Shavkat Mirziyoyevni qilayotgan yaxshi ishlardan bittasi shu masalada indamay turgani. Xo'sh. Chunki mustaqil bo'lgandan keyin, masalan, Islom Karimov o'zi til nimaligini bilmas edi, o'zbekchani bilmas edi va til qoidalari, tilni qanday rivojlanish qonuniyatlari borligini bilmas edi va atrofida 4-5 taligi o'zini olimman deb yurganlar uni aldab turib bir yo'lga boshlab yuborishdi va keyin har 2-3 yilda bittadan farmon chiqarib alifboni o'zgartiraverdi. Til bo'yicha ham 8 yilda o'zgartirasan deb bir qoida qo'yildi, keyin 10 yilda bir qoida qo'yildi, keyin 30 yilda o'zgartir, hali o'z o'rganasan degan bir qoida qo'yildi va hech qanaqa natija bo'lmadi. Bugun endi masalan, istaymizmi, istamaymizmi, xatomi, xato emasmi, bir avlod yetishdi o'sha tilda. Shuning uchun bugun yana bir to'rtta odamni gapiga ishontirib Shavkat Mirziyoyev yana bir boshqa tomonga boshlab yuborsa, bu avloddan mutlaq chala savod bo'ladi. Uni o'rniga Shavkat Mirziyoyev to'ppa-to'g'ri yo'lni boshladi. Avvalo o'zbek tilini bilishni talab qilish kerak. Masalan, o'zbekcha gapirishni o'rgansin bular. Hukumatda ishlaydimi, matbuot organlarida ishlaydimi, boshqa joylarda ishlaydimi? O'zbekchani o'rganishi kerak. Bugun endi juda ko'p o'zbek jurnalistlari bor, masalan, o'zbekchani bilmaydigan. Ular o'zlaricha ruscha nashrlar chiqarib yurtdi, boshqa qilib yurtdi. Kadrlar, vazirlar, prezident apparatida u joylarda bor o'zbekchani bilmaydiganlar nihoyatda ko'p. Bugun endi o'zbek matbuotini o'zi masalan haligacha lotinga o'tgan yo'q. Lotinni bir hayotga qo'ysin qani, ular xatolari yana ko'rinadi. Bugun gaplashsangiz 2ta, 3ta, 4ta xatoni ko'rsatishadi bugungi alifboda. Endi masalan shuning uchun ham Mirziyoyev ham ozgina buni o'rganishi kerak. Shaxsan o'zi ham bir hali tanidan o'tkazish kerak buni. Ya'ni sharaq qilib bu tomonga qilmaslik kerak. Avvalo, men nazarimda birinchi o'rinda tilni o'rganishni talab qilish kerak. Masalan, mana shu tildan imtihon berishdi hukumatga ishga o'tadiganlarda imtihon berishdi talab qilish kerak. Ayniqsa vazirlarga, vazirlardan deng, sinov kuni familiyasi ham esimdan chiqib qoldi. Eslab qolishga uringanim ham yo'q. Qandaydir bir bosh vazir o'rinbosari o'zbek jurnalistlarini o'zbekcha savoliga ham o'rischa javob berdi-da. Nima bu? O'rischa javob berdi, iqtisod bo'yicha hali prezident nimasida Prezident Hall tashkil qilishibdi. O'sha yerda matbuot kotibi o'tkazgan yig'ilishda shunaqangi holat yuz berdi. Endi mana shuning uchun ham birinchi navbatda hammani o'zbekcha gapirishga o'rgatish kerak. O'rgansin, O'zbekistonda yashayaptimi, o'zbek tilini bilsin. Bu bir. Ikkinchisi, o'zbeklar bilsin deng. Birinchi navbatda. Nimani? O'zbeklar bilsin deng birinchi navbatda. Farqi yo'q, o'zbek mi boshqa mi, O'zbekistonda yashayapsanmi, bil shuni, bilish kerak bu. O'z ona tiling bu, o'z ota boboyning tili bu, buni bilish kerak. Buni bilmasdan bir davlatni qurish, bir davlatni oyoqqa qo'yish mumkin emas. Ya'ni bu ruscha til bilan qo'ysangiz, u o'zbek davlati bo'lmaydi. Ikkinchidan endi mana shu qonunlarga rioya qilish kerak, mavjud qonunlar bo'yicha. Masalan, lotinga o'tildi. Nima uchun mana biz maqtagan o'sha UZA ham birinchi soni ochilganda kirilda ochiladi? Nima uchun boshqangi gazetalar ham hammasi nima uchun kirilda chiqadi? Mana buni bugungacha bir og'iz prezidenti bir og'iz gapi-ku, masalan, shuni hammasini lotinga o'tkazish. Mana bu ikkinchi qilinadigan ish. Ana undan keyin siz aytyapsizki, hatto shu ishni ham qilmay tursin, o'zidan o'zi bo'lib ketadiganga o'xshamayaptida. Shavkat Mirziyoyev qilmay tursin deyapsiz. Yo'q, men Shavkat Mirziyoyev birdaniga islohot deb yangi qaror chiqarib yormasin deyapman. Ana Karimovga o'xshab, bo'ldi, bu alifbodan bu alifboga o'tdik, bundan bunga o'tdik degan narsa qilib yorsa u ishlamaydi. Buni qadam ba qadam qilish kerak deyapman. Birinchi to'g'ri qildi, o'zbek tilini o'rganishni talab qilish kerak, imtihonlar qo'yish kerak rahbarlarga. Har bir rahbarni majlisda
rus bo'ladimi, qozoq bo'ladimi, qirg'iz bo'ladimi, deylik boshqa bo'ladimi, marhamat o'zbekcha gapiring, man ruschangiz tushunmayman yoki inglizchangiz tushunmayman yo anavi tilingiz tushunmayman deb ularni qisqa vaqtda unga o'rgatish kerak. Ikkinchidan, mavjud lotinni, bugungi lotinni bilmasdan turib uni qanday isloh qiladi? Bilmaydiku bugun vazirlar ham, bugungi jurnalistlar ham, bugungi matbuot ham, bugungi televideniyangiz ham hech qaysi hozirgi lotinni o'zini bilishmaydiku. Masalan, T harfida qanaqa belgi qo'yish kerak desangiz, hech kompyuterda borini qo'yaverish kerak deydi. Ko'rasizmi, o'sha buni bilish kerak oldin, bilmasdan bir narsani isloh qilish mumkin emas. Yana o'sha 90-chi yillardagidek 4 ta akademikka kunimiz qoladi. Ular o'zi bilganicha prezidentni boshqa tomonga yo'naltiradi. Prezident yo'naldimi, hamma o'sha tomonga yo'nalib ketadi. Mirziyoyev mana shuni tushunishi kerak va shuning uchun buni juda qattiq muhokamalardan keyin xalqni butun haligi fikrlarni hammasini bir joyga jamlab mana shu oxirgi etapda keyin bu sohani mana shunday to'la-to'kis isloh qilamiz deyish kerakki, bu ming yillar, 10,000 yillarga to'xtasin. Bir asrda 5 marta isloh bo'lib, 5 marta o'zgartirib, bu nima degan gap? 5 marta bolangiz tilini kesib tashlayversangiz, kesib tashlayversangiz, axir bu qotillik bu. Tushunarli. Tushunarli. Jahongir aka, bu masaladagi fikringizni tushundim. Kunni voqealari ko'p, o'zi umuman O'zbekiston hozir voqealar mamlakati bo'lib qoldi, lekin men o'sha bir necha xabarni ichidan bitta xabarni, yaxshi xabarni tanladim. Men o'qib bermoqchiman shu xabardan bir parchalarni. Qarang. Favqulodda vaziyatlar vazirligi O'zbekistonning Rossiyadagi elchixonasi ko'magida Rizan viloyatida is gazidan zaharlanib vafot etgan 4 nafar O'zbekiston fuqarosi jasadlarini vatanga olib keldi. Va yana bitta parcha, joylardagi davlat hokimiyat organlari dafn marosimlarini o'tkazishda yordam ko'rsatdi. Bo'lar ekan-u Jahongir aka, shunaqa qilsa ham. Yillar davomida jasadlar sarson bo'lgan. Hech bir elchixonalar yordam bergani haqida har holda bizda ma'lumot yo'q o'sha oldingi davrlarda. Yo'q. Hatto shuning uchun ham biz aytayapmizki, bugun Facebookda, boshqa joylarda juda ko'p yozayapmiz, mana Islom Karimov 80 yilligi bo'yicha odamlar uni avliyolashtirib ko'p narsalar yozayaptilar. Biz aytayapmizki, hech bo'lmasa oldingi yozganlarimizni o'qinglar. Bu odamni davrida juda ko'p yomon ishlar bo'ldi. Mirziyoyevni o'zi ham shuni aytib turibdi. Shuning uchun ham qandaydir hech bo'lmaganda uni avliyolashtirish kerak emas bir jinoyatchini. U bir jinoiy davr edi. Ming odamlarni hayotini shunday haligi zomin qilgan bir davr edi. Shu davrda endi liderni, shu davrni boshqargan odamni bugun avliyolashtirmaylik degan narsani yozayapmiz. Chunki o'sha o'lib ketgan odamlar hammasi bizning farzandlarimiz edi, ota-onalarimiz edi. Ularni o'sha ruhlarini chinqiratmaslik kerak. Bugun endi birinchi prezident, ochiq-ochiq aytish kerak, birinchi prezident 25 yildi masalan xor-zor qildi deb. Odamlar aytayaptiki, og'ir davrlarda kelib Islom Karimov prezident bo'ldi deb. Lekin Islom Karimov kelganda og'ir davr emas edi. O'zbekistonni boyliklari, O'zbekistonni byudjeti, O'zbekistonni tutgan o'rni hammasi bugungidan yaxshiroq edi. Mana men bilaman, biz o'sha davrda hisob-kitoblar qilganmiz, hammasini hisob-kitob qilganmiz. O'zbekiston o'zini o'zi boqib oladigan juda katta davlat edi va masalan O'zbekiston bilan chegaradosh Qozog'iston edi. Qozog'istonda ham ayni holat edi. Nega endi bugun bir qozoq falon oylik oladi, nega bir o'zbek bugun mana bunaqa ahvolga tushdi? Bunday qarasizlar, yo'q joydan hamma narsani Islom Karimov butun yo'q joydan olib kelib O'zbekistonni qurib qo'ygan deyapti. Yo'q, O'zbekiston mustaqil bo'lgan paytda o'zi bemalol oyoqda turib ketadigan kuchli davlat asoslariga ega edi. Mana shuni biz bugun baralla aytishimiz kerak, ammo shu qilinmadi. Bitta odamni o'jarligiga, ya'ni tug'ilgan kuni bilan nishonlanmoqchi bo'layotgan odamni o'jarligiga qurbon qilindi. Bugun buni Mirziyoyev to'la to'kis tushunib turibdi va aytib turibdi, faqat bitta nomini aytmayapti. Mayli, nomini aytishni bizga qoldirdi. Biz aytayapmiz, Islom Karimov, ya'ni otam deganlar uni mana shuni tushunib olishsin. Bugun tushunishmasa ertaga tushunadi, ertaga tushunmasa endinga tushunadi. Sovet davrida
esingizda bo'lsa, Lenin demak partiya demak degan narsa bor edi. Ha. Karimov mana shuni Karimov davrida vatan demak, Karimov, Karimov demak vatan bo'lib ketdi. Vatan dedingizmi? Karimov tushunlardi. Lenin, Leninni anglaymiz. Partiya desak, partiya deganimiz Lenin demak degan. Ana shunday bo'ldi da 25 yil mana shunday bo'ldi, lekin hali ham yangi shu yetishib chiqqan avlod bugun vatan bilan vatanizmni anglamayapti. Hali ham vatanizm yo'lida yuribdi. Ular o'sha vatanni sevsam, Karimovni sevaman degan bir narsada yurishibdi hali ham. Bo'ldi, u Karimovning o'ldi. Sevgan vataning ham o'ldi. Ana endi haqiqiy vatanni sevishing kerak. Haqiqiy vatanni oyoqqa qo'yishing kerak. Haqiqiy vatanni bugun Mirziyoyev aytgandek, dunyo hamjamiyatiga a'zo qilish kerak. Demakki, bugungacha a'zo emas edi. A'zo qilish kerak. Mana bugungi avlodning burchi. Tamam. Amerika Qo'shma